Chiqaryapmiz. Shunda biza birinchi world tugatdik. Video olish esdan chiqibdi. Endi kechirasiz. Mana ikkinchi worldga ketamiz. Xo'sh, admin abuse bo'lishga 1 soat qoldi. O'shanga siz obuna va like esdan chiqmasin. Hozir. Kutib turinglar. Mana xo'sh, oxirigacha bora olmayman-u do'stlar, lekin ko'p medal yig'ib qo'yganman. Bugun o'sha medallarni ozgina qotyapti endi do'stlar. Bunga e'tibor bermaysizlar. Zato kuchayib ketdim. Mana. O'shanga biz hozir kuchayib ketganimizda. Xo'sh. Admin abuse man. Xo'sh. Hozir sekretni paydo bo'ldi. Lekin u yoqqacha borolmasam kerak. Xo'sh. O'shanga bu yoqdan ham o'tishga harakat qilaman hozir. Yugurdim, yugur. Va ulgurmadim do'stlar. Mayli, o'shanga obuna va like esdan chiqmasin. Xo'sh, men 100 milliongacha qilmoqchiman. Hozir 15 million bor. Xo'sh, 945 ga topaman. Agar namini yoqsam 188 dan topaman-da. Hali menga ancha bor. Anu komment qoldirgan odamga rahmat. O'shanga endi ukam o'ynamayapti-da hozir. O'shanga dars qilyapti-da. O'shanga ham ana qilyapti. O'ynamayapti. O'shanga dars qilib bo'lsa, любой vaqt kirib qolishi mumkin. O'shanga e'tibor bermaysizlar, qanaqadir vaqtda kiradi u. O'shanga admin abuse bo'ladi-yu, o'shanda mazza qilib kirib tez-tez kuchayib olinglar. O'shanda eng zo'rlari kiradi, secret Loki hamma narsa qiladi. Bittasi bilan o'shanga men ungacha ko'proq yig'ib turibman mana bundan. Agar ko'p pul kerak bo'lib qoladigan bo'lsa, ko'p medal. Xo'sh, mayli, endi birinchi worldga ketaman hozir. Xo'sh. Mana. Xo'sh, kiryapman. Xo'sh, hozir ozgina kutib turinglar. Hadi tezligimni kuchaytirib oldim-da. O'shanga. Xo'sh, mana tezlikni 170 qilamiz. Bo'lmasam yugurish ham qiyin. Qochishlarga e'tibor bermaysizlar. Ozgina qochib turibdi. O'shanga kamdan kam qotardi. Ko'p narsalar bo'lib ketdi. O'shanga ham shunaqasidan bo'ldi, vay. O'lib qoldim. Hali ketaman. Xo'sh. Do'stlar, xafa bo'lmaysizlar, lekin ukam shu любой vaqt kirishi mumkin. Nima novinka deyapti. Nimadir bor ekan, yangi qo'shilgandir. Oson joylardan o'tib olib, bu yoqqa keyin qanaqalarni tashlaymiz. Hozir tez o'tib olsam hamma joydan. Xo'sh, o'zimga ancha farmlar qilib oldim deganim, o'lib qoldim. Mayli, hech og'riqmaydi. Bu worldda oxirigacha borib beraman sizlar uchun. Obuna va like. Layk bossanglar agar va uchib ketdim. Obuna va layk bossanglar, keyingisida ikkinchi worldda o'tishga harakat qilaman. Keyingi qismni kutinglar. Bu hali birinchi qismi. Ikkinchi qismi bo'ladi. U yog'ini aytmayman man hali. Sizlardan bu. O'tgan videomiz 1000 ta просмотр yig'ibdi. O'shanga sizlar uchun sizlarga kattakon rahmat. Obuna bo'lganlarga ham rahmat. Shu endi ham bunga 10 ta подписчик, 10 ta obunachi va 20 ta layk qilsanglar, ikkinchi qismini chiqaraman. Shunaqasida endi xo'sh, mana bu yoqqa 300 qo'yamiz-da. Yo'q, do'stlar, nima bo'lib qoldim yana? O'lib qolaverar ekan-da bu odam ham. Mayli. Bunga bo'ladi. O'lmasa bo'lmaydi bunga. Endi agar menga 2 millionta подписчик yig'sanglar, xo'sh, qachondir yig'sanglar, o'shandan keyin men o'zim merchimni chiqaraman. Merch nimaligini ko'plar biladi. Voy, yomon o'lib qolganman-da, do'stlar. Steal Brainrot o'ynaydiganlar bo'lsa, ular komment yozsin. Tsunami o'ynaydiganlar like bossin. Hammasini o'ynaydiganlar. Ham bu escape bilan hammasini o'ynaydiganlar obuna bossin. Agar Brookhaven o'ynaydiganlar hammasini qilsin. Xo'sh, mana chiqdim. Uy, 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 uy. Ye, qayerqa chiqib qoldimmi? Pastga tushib olamiz. O'sha g'alati bo'ldi-ya lekin. Mayli, e'tibor bermaysizlar endi. Yo'q, yana mana shu odam, do'stlar. Muncha o'lib qolaveraman. Mayli, videoni tugatish vaqti ham keldi endi. Xo'sh, foiz ozgina qoldi telefonning. O'shanga xayr, sizga omad tilayman.